qani qiyin turishda o'tirib turish qiyin bo'lyapti. Yozing, uzating. Mana e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, bu tizza bilan bir moslagani bular ishi ham bor ekan. Asosiy og'riq ichki tomonda bo'lyaptimi bu yerda? Tizzani buklang bitta. Buklangchi. Sizda bo'layotgan muammo 67-yil ekansiz, nishoni bor. Xo'p, bu tizza bo'g'im bo'yicha davolandingizmi, davolanmadingizmi? Birinchi marta. Endi o'z-o'zimiz xulosasi bo'yicha, hop, o'ng tizza bo'g'imida tog'aylarimiz yemirilishini ikkinchi bosqich ekan. Hop, tizza bo'g'imida ozgina shamollash bor ekan. Endi sizni yoshingizda 67-yilda bo'lishi mumkin bo'lgan holatlardan biri hisoblanadi. Endi qanaqadir ta'sirot tufayli bu tizza bo'g'imidagi tog'aylarimiz yemirilishi ho'qqisda shakllanib qolishi mumkin ekan. Endi boshladi deyapsiz-ku, oldin tizza og'rimagani, og'rim bo'lmagan. Yaxshi. Oyog'ingizni uzatingchi. Tizzani buklayvering. Qani, yozingchi tizzangizni. Tizzani yozing, uzating. Mana e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, bu tizza bilan bir moslagani bular ishi ham bor ekan. Asosiy og'riq ichki tomonda bo'lyapti bu yerda. Tizzani buklang bitta. Buklangchi. Xo'p, sekin yozing. Yaxshi, yana bitta buklang. Yozing. Yaxshi. Qani? Qiyin turishda o'tirib turish qiyin bo'lyapti. Endi chuplang oyog'ingizni. Ikkala qo'lingiz uchini oyog'ingizga tegizing. Bo'ldi, yaxshi, zo'r, o'tiramiz. Endi davolash sxemasida tizza bo'g'imini mana ikkinchi bosqich bo'lsa, qiladigan dori-darmonlarimiz aniq. Dori-darmon qilamiz. Ikkinchisi fiziolecheniya qilinadi. Fiziolecheniya yozib beraman. Uchinchisi tizza bo'g'imingizdan o'sha 100% toza kislorodni tizza bo'g'imingizga jo'natamiz. Shpritsda jo'natiladi u. Xo'sh, shu uchovsini birgalikda qo'shib davolasak, natija yaxshi bo'ladi. Endi boshqatdan haligi apparatga tushirishni hojati yo'q. Rentgen qildirib, hozir tomografiya qildirishni hojati yo'q. Sababi o'zingizda 100% aniq chiqyapti. Endi meni yana bitta maslahatim aytayaptiki, tizza bo'g'imida bursit, sinovid deydi-yu, shunaqa narsalar bo'lsa, albatta qon tahlili qildirib qo'ygan deyilyapti. Ya'ni agar qoningizda shamollash bo'lsa, bu bursit hosil bo'lishi mumkin. Agar qoningizda shamollash bo'lmasdan tizza bo'g'imida shamollash bo'lsa, davolashimiz osonroq bo'ladi. Agar qonda ham shamollash chiqib qolsa, unda revmatolog bilan ortoped birgalikda davolasa, o'zgarish yaxshi bo'ladi. Endi bundan bag'i haligi nevaralar baxtiga sog' bo'lishingiz kerak. Hali hayot endi boshlandi. So'qin to'ylar endi boshlandi. Har bitta sog'lom inson har 6 oyda analiz qildirib, o'ziga qildirish kerak ekan. Endi biz o'zbekchilikda haligi vaqt deymiz, u deymiz, oila bola chaqa deymiz, vaqtimiz bo'lmaydi. Mayli. Mana shu analiz yozib beryapman, ertaga analiz topshirasiz, keyin gaplashamiz.